Siz yoshligingizdan robotlar yasashga va turli xil ixtirolar qilishga qiziqasizmi? Lekin ixtirolaringizni amalga oshirish uchun sizda kerakli qurilmalar yo'qmi? Unda biz sizga yordam beramiz. RoboShop bilan imkoniyatlarni kengaytiring. Bizda robototexnikani noldan professionalgacha o'rganish va turli xil loyihalaringizni amalga oshirishingiz uchun barcha qurilmalar mavjud. Loyihalaringizda turli xil muammolarga duch kelganingizda professional mutaxassislar tomonidan bepul konsultatsiya berib boriladi. Bizning maqsadimiz O'zbekistondagi barcha robototexnikaga qiziquvchilarga yaqindan yordam berish. Va bu hali hammasi emas. Vatanimiz mustaqilligining 30 yilligi munosabati bilan 1-dan 5-sentyabrgacha bizda katta chegirmalar e'lon qilindi. Buyurtma bergan mahsulotlaringizni O'zbekistonning istalgan hududiga yetkazib beramiz. Buyurtma berish uchun izohlarda plus belgisini qoldiring.